Donaxon, sizni Show detektiv loyihasida ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Bu loyiha yangi bo'lgani uchun sizga va muxlislarga tanishtirib o'taman. Xullas, loyiha davomida sizga bir yaqin hamkasbingizni yaqindan tanishtiraman, lekin nomlarini aytib o'tmayman. Ularni bolaliklari bilan bog'liq suratlarni sizga taqdim etamiz va qiziqarli ma'lumotlarni. Siz xullas mana shu ma'lumotlarni o'ylab, mulohaza yuritib, kim haqida gap borayotganligini topishingiz kerak. Tayyormisiz? Nima deb o'ylaysiz, san'atkorlarni yaqindan bilasizmi hamkasblaringizni? Endi yoshligini bilmayman, lekin hozirgi hayot haqida bilaman. Kuzatib borasiz. Instagramdagi menimcha eng kuchli kuzatuvchisiz bo'lsangiz kerak. Kuzatuvchiman, eslab qolaman. Tushunarli. Sizga tanishtirmoqchi bo'lgan qahramonim hamkasbingiz, balki xonandadir, balki aktyor, aktrisadir. Xullas, bu narsani men aniq sizga ayta olmayman, lekin bugungi shou biznes qozonida qaynayotgan ijodkor. Bu ijodkor 1989-yil tavallud topganlar, sentyabr oyida. Toshkentdan unchalik uzoq bo'lmagan viloyatda. Aynan qaysi? Endi bilmadim, Toshkentdan uzoq bo'lmagan viloyat. Taxmin qilib ko'rasiz. Bor meni rasmi yo faqat shundan tilashim. Yo, buni birinchi siz topib ko'ringchi, taxmin qilib ko'ring. Oilada 5 farzand ekanlar. Bularni aka, uka, opa, singillari xullas bisyor. Bolaliklarida juda ham nozik, ozg'in qiz bo'lgan ekanlar. Lekin urushqoq bo'lgan ekanlar, shunaqa bo'lsalar ham. Intervyu davomida men ularga nimaga urushqoqligingizning sababi nima bo'lgan desam, kuchim yetmasdi ko'pchilik o'shancha bor, ana kuchimni tilimga qaratardi. Gap bilan alamimni olardim dedilar. Lekin men buni hozir ko'rinishidan, yoshidan aytayotganingizdan bitta odamni bildim. Ya'ni millionda birga chiqqan aktrisa Feruza Normatova. Chunki uni ko'zi mana shunaqa qanaqadir ichiga kirgan. Dumaloqroq. Ham u ham 89-yil. Ziyoda 89-yil. Xonanda. Lekin Ziyodaga o'xshamayapti. Nimaga endi bolaligingizdagi surati har doim ham o'xshavermaydi-ku? Qanaqadir, masalan, bundoq olib qarasangiz, o'xshab ketyapti-da, chansin. Men sizga yana ma'lumotlarni o'qib beraman. Xullas, bu san'atkor ilk ijodini raqqosalikdan boshlagan ekan. Точно, Feruza Normatova. Chunki u raqqosa bo'lgan. Raqqosa bo'lmagan. Feruza Normatova institutda o'qib yurgan paytlarida ham raqqosa bo'lgan. U ko'proq raqs bilan birga chiqib yurgan bo'lganda, bu ma'lumotni menga o'sha uyim onam berganlar, birga rol ijro etganimizda bu raqqosa qiz edi, aktrisalik qilyaptimi deb aytuvdilar-da. Raqqosa bo'lgan u. Birinchi o'sha raqqosalik qilgan. Hozirgi kunda ham mancha sinab ko'radi o'zini. Mashhur raqqosa bo'lmaganlar-yu, lekin har holda yaxshigina yutuqlarga erishgan ekanlar. Yevropaning bir nechta davlatlarida gastrol safarlarida bo'lgan ekan. Aynan shu. Chunki biz konsert paytida o'sha repetitsiya paytida gaplashganimizda aytishganda shunaqa deb. Taxminim, hech qachon adashmayman. Dadalari yaxshigina shoir ekan. Lekin oilasi haqida ma'lumotga ega emas. Dadalari yaxshigina shoir ekanlar, bir nechta kitoblari chiqqan ekan. 9-chi raqamli bemor. Aynen. Filmining ssenariysi Hayotajonov bilan o'ynagan. Feruza Normatova. Boshqa variantlaringiz yo'qmi? Yo'q. Chunki 9-chi raqamli kinoni men ko'rganman, jinni bo'lib o'ynagan, lekin o'zi jinni bo'lmagandi. Hayotajonovni prosta tuzalishi uchun yordam berayotgan rol o'ynagan. Endi nima desam bo'ladi, men bitta ko'rgan narsam eslab qolish qobiliyatim kuchli bo'lgani uchun точно Feruza Normatova. Maski undan keyingi suratlarni ham taqdim etdik. Mana ko'ring. Bu adashmasam 4 yoshlarda tushirilgan surat. Lekin nima desam bo'ladi, o'xshavat o'sha paytki, chunki jiyanlari ham bor-da uni. Shunaqa xuddi. Sochlari jingil edi. Ha, sochi jingil edi. Konsertga olib kelganda ko'rganman, kitti jiyani bo'lgan. Ota esimda yo'q lekin. Shunaqa bo'lgan, xuddi shunaqa. Mana bu rasmlarni qarang, bu hozirgi holatlar, lekin yuzlari точно Майкл bilan yopilgan. Mama kiyimidan bildim. Mana shu kiyimlarni juda yaxshi ko'radilar, ko'p keldi. Boshqa kiyimlari yo'qmi? Keyin asosan mana shunaqa rasm tushganda, mana qilib ushlab tushirdilar.
и лакидан ҳам танадим. Точно. Mana bu rasmlarni ko'ring. Точно, точно. Ana qaramasdan o'sha bildiman. Akmal Nazarov bilan. Bu anu ko'rsatuv bo'lgan, o'ta nima? Otabek Mudaxo'jayev bilan birga ovqat qiladigan ko'rsatuv bo'lgan. Bilaman. Asarti. Asarti ham mana borgan mosh ko'rsatuv. 100% Feruz Nurmatova. Mana rasmlaridan yaqin kelaman deb o'ylamayman, lekin bu bilan bu точно. Man hayron bo'layotganim, Feruza Normatova aynan bolalikdagi rasmlari Instagram profillarida yo'q. Bu rasmlar qo'yilmagan Instagramga. Agar juda kuchli kuzatuvchi bo'lsangiz ham, Feruza Normatova boshdan bosh Feruza Normatova deb aytganingizga men to'g'risi hayron bo'lman. Men endi hozir berganingizni qaradim-da, endi uzoqroq qilsangiz, babi mana shu yuzni qanaqadir kattalashtirgan marotdingiz qilganingizda men asosan ko'zimanga Ko'z o'zgarmaydi demoqchi. Ko'z o'zgarmaydi, chunki hech qachon. Ko'zi o'sha dumdumaloq ichiga kirgan i xuddi shu narsani o'xshatdim-da. Keyin men rasmni berganingizdan keyin bu o'sha ikkita jiyanim bilan ko'pi ekan. O'sha yonida. Feruza bilan munosabatlaringiz qanaqa? Endi bo'ladi. Zo'r emas, lekin hamkasb. Ijodlarni kuzatib borasiz. Umuman bitta uniki emas, hammaning ijodini kuzataman. Nimaga kuzataman? Unga qiziqqanim uchun kuzatmayman. Uni xatoyini men qaytarmasligim uchun kuzataman. Ya'ni uni qaysi xatosi? Alo. Alo. Assalomu alaykum. Feruza xon, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Sizni Muvat video studiyasidan bezovta qilyapmiz. Ismim Nargiza. Hozir Show detektiv loyihasida siz ishtirok etdingiz, o'zingiz bilmagan holatda. Ya'ni siz haqingizdagi ma'lumotlarni va suratlarni bugun studiyamizga tashrif buyurgan aktrisaga berdim. Men juda ham hayron qoldimki, hatto Instagramga qo'yilmagan rasmlaringizni ham bittada qarab, bolaligingizdagi 1 yasharligingizda tushgansiz, taxminimcha sizni kimligingizni topdilar. Men juda ham hayron qoldim, to'g'risi. Chunki aynan men u bolachani rasmiga qarab Feruza Normatova degan xayol meni xayolimga umuman kelmagandi fikr. Bugungi qahramonim kimligiga qiziqmasmi? Qiziqmasiz. Bu sizni bir payt sahnada siz bilan birga million jamoasida ishtirok etgan Durdona Qurbonova bo'ldilar. Durdona shunchalik nima deydi, e'tiborli inson ekan, men qoyil qoldim. Bittada shu bolalikingizdagi rasmlaringizni ko'rib, bu Feruza Normatova bo'ladilar deb topdilar. Rahmat sizga, sog' bo'ling. Salomat bo'ling. Ijodingizga muvaffaqiyat tilaymiz. Rahmat. Xo'p, rahmat. Ana, oydinlik kirdik. Qoyil qoldim Durdona, haqiqatan e'tiborli inson ekansiz. Yuqorida aytib o'tdingiz, munosabatlarimiz u qadar yaxshi emas deb. Munosabatlaringiz yaxshi bo'lmasa edi, o'sha insonga nisbatan e'tiborli ekanligingiz meni hayratimni ikki hissa oshirdi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling bugungi tashrif. Aytishadi-ku, ana do'stingni yoningda, dushmaningni pinjingda saqlash, u nima qilayotganini sen bilib turasan deyishadi. Albatta bu hazil, lekin men umuman olganda meni yoqtirmaydigan aktrisalarni ham, meni yaxshi ko'radigan aktrisa hammasini ijodini birdek kuzataman. Hozir aytib o'tgandek, chunki u qilgan xatoni balkim men qilmasman o'sha ma'noda yoki qaysidir xislatini o'zimga olarman. Qaysidir narsasini xalq qanaqa qabul qildi, o'sha ma'lumotlarni yig'ib yurish uchun o'zim uchun o'zimni foydam uchun kuzataman. Ana himoya uchunmi? O'zim foydam uchun. Tushunarli. Ko'rsatuv loyiha, ya'ni ajoyib ekan, menga yoqdi. Endi men balkim bittada ko'rganim uchun menga qanaqadir qiyinchilik tug'dirmadi, lekin hamma ham bittada topolmaydi. Ular uchun narsa qiziq bo'ladi. Chunki ancha o'ylantirib, miyasini ishlatib, o'sha eslab qolish qobiliyatini ishlatishga olib keladi. Qiziq ko'rsatuv ekan, menga yoqdi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Charchamang Durdona. Rahmat katta-katta. Xo'p, rahmat.